Assalomu alaykum hamyurtlar, musofirdagilar. Mana bugun Avstriya elchixonasiga keldik ertalabdan. Inshaalloh Xudo xolasa bir hamyurtimizning ishlari bo'yicha bugun hujjatlarni topshirib, o'qishga boradigan ekanlar. Avstriyaga inshaalloh Xudo xolasa hujjatlarni topshirib chiqamiz. Mana hozir hujjatlarni to'ldirish jarayonidamiz. Avstriya elchixonasida hujjat topshirish jarayoni. Hozir to'lovlarni qildik, kerakli hujjatlarni to'ldirib bering deyishdi. Ishonchnoma orqali yurtdoshimizni ishlarini bitiryapmiz Moskva shahrida, Avstriya elchixonasida. Xizmatli bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana ishimiz bitdi, inshaalloh, Xudoga shukr. Dokumentlarni topshirib oldik. Yana bir yurtdoshimiz oldida yuzimiz yorug' bo'ldi. Endi bu yog'i yurtdoshimiz peshonasidan adobrit qilishadimi yo'qmi, bu Allohga havola. Inshaalloh Xudo xolasa yurtdoshimiz o'ylayman borib o'sha maqsadlariga erishadilar, Avstriyaga borib o'qishlarini davom ettiradilar. Doim omad tilayman bu birodarimizga. Qolganlar ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.